Bilimsizlik insoniyat uchun eng qorong'u tundir. Ushbu hikmat muallifi Buyuk Sharq faylasufi Konfutsiy bu borada ming karra haq. Negaki ilm insoniyatni yuksaklikka ko'tarsa, bilimsizlik uni faqat tubanlik, jarlik sari yetaklaydi. Bunga insoniyat tamaddunida misollar juda ko'p. Shuning uchun ertasini farovon bo'lishini o'ylagan jamiyat ilm sari intiladi. Yosh avlodga bilim o'rgatish, ziyo tarqatish payida bo'ladi. Buning sinalgan va samarali usuli mutoladir. Shu bois yoshlar o'rtasida fizika, biologiya va kimyo fanlardan olimpiadalar o'tkazib kelinmoqda. Bugun Farg'ona tumanidagi barcha umumiy o'rta ta'lim maktabi bitiruvchilari, ya'ni 11 sinf o'quvchilari ishtirokida fizika, kimyo hamda biologiya fanlaridan universitet Farg'ona davlat universiteti bilan hamkorlikda olimpiada o'tkazilmoqda. Ushbu olimpiadadan ko'zlangan asosiy maqsad o'quvchilarimizni, ya'ni bitiruvchi o'quvchilarimizni oliy ta'limga muddatidan oldin talaba bo'lish imkoniyatlarini bersa, shu bilan birga o'quvchilarimizda bevosita o'zlarini ustlarida ishlash uchun juda katta imkoniyat yaratib beradi. Oliy ta'lim yo'nalishlariga kirishlari uchun ham albatta davlat test markazi tomonidan o'tkaziladigan test sinovlarida ham qatnashadi. Farg'ona davlat universiteti tashabbusi bilan Farg'ona tumanidagi 24-chi umumta'lim maktabida tashkillangan olimpiada maktab bitiruvchilari uchun chinakam sinov maydoniga aylanganiga guvoh bo'ldik. Yoshlarning sinovlardagi ishtiroki xolislik va shaffoflik asosida baholab borildi. Fan olimpiadalari o'quvchilarni dars mashg'ulotlarida olgan bilimlarini tengqurlari orasida sinab ko'rish, mustahkamlashga shijoat uyg'otish jarayoni. Shundan kelib chiqib, o'quvchi o'z ustida yana qanday ishlashi, ta'limning keyingi bosqichiga kirishda nimalarga e'tiborli bo'lishi masalasida zaruriy ko'nikmalarga ega bo'ladi. Bilimlar maydonida sinalib, toblanganlar uchun esa taraqqiyot eshiklari hamisha ochiq.